O'zbekiston prezidentining samolyoti, vertolyoti shu hafta parvozlarga boy o'tmoqda. Parvoz manzillari ham aniq, maqsadlar ham aniq. 2020 yil 26 iyun soat 10:30. Davlat rahbari vertolyoti Namangan viloyati Pop tumani Chodak massiviga kelib qo'ndi. Biz turgan mana shu hudud Pop tumanining Chodak massivi ilgari bu joylar Çul adır joylar bo'lgan, ko'rib turibsiz tuprog'i hozir ham toshli, qumli tuproq. Ilgari bu yerga investitsiya kiritish tugul bir narsa o'sadi desa odamlar ishonmasdi, lekin bugun ilm, innovatsiya, izlanish va eng muhimi erkinlik bo'yicha bu hududlar boqqa aylantirilyapti. Bugun bir joyning o'zida, bir vaqtning o'zida, ya'ni 70 kunda bu yerda ham o'rik, ham tarvuz, mana ko'rib turibsiz ham qovun va hatto balg'or qalampiri va pomidor ham pishmoqda. Mana bu tasvirlar shu hududning avvalgi holati edi. Oradan 5-6 oy o'tib, bu yerda manzara tamomila o'zgardi. Umumiy maydoni 1885 gektar, faqat shu yilning o'zida 247 gektar chul holatidagi adir o'zlashtirildi. Albatta oson bo'lgani yo'q, eng muhimi g'oya pishiq edi, maqsad qat'iy qo'yilgandi. Natija ko'rindi. Tadbirkorlik, udabronlik aslida mana shu. Prezident Nuran O'z mas'uliyat cheklangan jamiyat tomonidan ekilgan bog' va meva sabzavot yetishtirishda qo'llanilayotgan yangi tajribalar bilan tanishib, bu boradagi eng muhim vazifalarga atroflicha to'xtaldi. Manman degan davlatda ham hozirgi inqiroz deymiz, mana shu pandemiya kim nimaga qodir ekanini ko'rsatib qoldi. Nimaga desangiz, bitta narsa odamni rozi qilish. Rozi qila oladimi rahbarlar? Mana shu qodirlikdan dalolat. U katta-katta korxona qilish mumkin, katta-katta mahsulot chiqarish mumkin. U ham kerak. Lekin odamni rozi qilish uchun oddiy-oddiy odamlarning ichiga kirish kerak. Oldin to'g'ri ularga e'tibor qilmasdik emas, e'tibor qilmoqchi bo'lardik. Qo'limiz kaltaydi. Imkoniyatimiz yo'q. Odamlar o'zini qishlog'ida shu ishchi joyini infrastruktura qilib kuni o'tishini yaratib berishimiz kerak. Kun o'tish kerak. Hozirgi sharoitda har bir inson ertangi kuniga ishonishini biz ta'minlab berishimiz kerak. Mana shu eng katta maqsad muddaomiz. Eng katta narsa Namanganda shu ekologik toza mahsulot borligi, mana bunday havo, bunday suv hamma yerda ham yo'q bundaqa Namanganda. Lekin eng katta yutug'imizki, namanganliklar qissa bo'lar ekan degan bir fikrni tan oldiki, qissa bo'lar ekan. Mana shu cho'lda shunday meva, shunday o'rik qissa bo'lar ekan-ku mana. Mehnat bilan mana oddiy mana o'zbek farzandlari odamlar ko'rish kerak. Har bir inson o'zi harakat qilsa, natija bo'lishiga tasdiq. Kambag'al bo'lishga haqqimiz yo'q bizda. Shunday imkoniyatimiz bor. Harakat qilsak kunimiz o'tadi. Boshqa joylarda ham tadbirkorlar uyg'onish kerak. Uyda o'tiravergan bilan hech qachon natijaga hech kim erishmagan. Mehnat, tinimsiz harakat qilsak natijaga albatta erishamiz. Shu yerning o'zida prezident tadbirkorlar meva sabzavotchilikni rivojlantirish uchun mas'ul bo'lgan mutasaddilar bilan chuqur tahliliy muloqot o'tkazdi. Davlat rahbari dalaning o'zida shu yerda yangi ekilgan o'rik, poliz mahsulotlarini ko'zdan kechirib, bugungi eng dolzarb masalalardan biri qayerga nima ekish kerak ekanligini to'g'ri tahlil qilish zarurligini ta'kidladi. Bunday samarali loyihalarga xalqaro tashkilotlarning grant mablag'larini jalb qilish bo'yicha ham ko'rsatmalar berdi. Qora mag'izdan kelgan Nurali ko'p ham so'zamol emas. Albatta sodda ham emas. Bugungi kunning uddaburon tadbirkorlaridan biri. U muhimi O'zbekistonda bugun tadbirkorga amalda berilayotgan hayotiy imkoniyatlar, imtiyozlardan maqsadli foydalana olyapti. Birinchi kelgan vaqtimizda bu qurilish materiallari axlatxonasi bo'lgan, chiqindixona bo'lgan, cho'l bo'lgan. Bitta ham ko'k o'simlik bo'lmagan. Qo'rqmadingizmi? Shu joyda shuncha bog' qilaman deyish. Qo'rquv bo'lmadi, ko'p o'yladik. Lekin o'zimizni ustimizda ishlab ko'proq ilmga tayanib ish qilishga qaror qildik. Shu o'rinda Nurali Abdullayev tajribasining yana bir muhim jihatiga e'tibor bersak. Tuproq issiq, foydasi bormi yo'qmi shuning? Buni juda ham katta foydasi bor. Masalan, tuproq issiq bo'lsa, mana mana shu yerga ekilgan poliz mahsulotlari tez rivojlanadi, tez pishadi. Hamma poliz mahsulotlarini ertangisi pul. Bozorga birinchi kirish kerak. Kelib tuproqni olib turib, maxsus idishlarga solib Fransiyaga jo'natdik. Xulosa yaxshi bo'ldi, hech qanaqa yomon mikroelementlar chiqmadi. Bemalol daraxt yetishtirsa bo'ladi degan xulosani oldik. Birinchi
qo'ygan abarudunyaz meteo stansiya bo'ldi. Shamolning tezligini, issiqligini, yerni necha darajagacha qizishini, buni hammasini o'rgandik. Tadbirkor bugun cho'lda, sahroda yangi usul bilan yuqori hosil olish mumkin ekanligini isbotladi. Prezident Andijondagi, Samarqanddagi madaniy maydonlarda intensiv, ya'ni ozuqasi yaxshi, parvarishi bir maromda bo'lgan bog'larda ham bunday ko'p meva-sabzavot yetishtirish juda mushkul ekanligiga urg'u berdi. Modomiki maqsad yuqori hosildorlik va yuqori daromad ekan, bunga eski bog'lar va eski tizim bilan erishib bo'lmaydi. Shu boisdan tadbirkor eng avvalo navni to'g'ri tanlay oldi. Ko'rib turganingiz mana bu o'riklar o'tgan yili emas, shu yil fevralda ekilgan. 3 oyda nishona ko'rsatdi. Tarvuz 70 kunda 15 kilogacha vazn olib, bugun g'arq pishgan. E'tibor bersak, bog'li 90% eski o'rik bog'lari, ular eskiryapti. O'rik ekishga qaror qildik. Ispaniyaning navlari hammasi qip-qizil bo'lib pishadigan o'rik navlari. Buni ahamiyatli tomoni nimada? O'zimizni ko'chat bilan solishtiraylik, mahalliy o'rik navlarimiz bilan. Buni taglik deymiz. 20 santimetrdan pasi buni tagligi hisoblanadi. Tagligi laboratoriyada yaratilgan 2018-2017 yilda o'ylab topilgan yangi navlar. Eng erta pishar, eng qizil, eng shirin. Bu 25 aprel kuni eksport qilishni boshlaymiz. Bu yil biz ektik, ba'zi ko'chatlarni kesmasdan qoldirdik. Hosil oldik, meva ko'rdik. Bu yil tasavvur qiling. Biz qoldirganimiz 11 dona hosil berdi. Bu keyingi yil bu daraxtdan xudo xohlasa 5 kilodan 10 kilogacha hosil olish niyatimiz bor. Aynan shu o'rik bu yil O'zbekistondan 5 dollardan eksport bo'ldi 1 kilosi. Bu kilosidan ham qimmat. Pop tumanida 2019-20 yil ichida 9 million dollardan ortiq eksport qildik. Bu natija. 2021 yılda 20 milyon dolardan aşırış maksadı. Shu yerning o'zida meva-sabzavotchilikni rivojlantirish, yangi yerlarni o'zlashtirish va yangi bog'larni yaratish bilan bog'liq rejalarning taqdimoti ham bo'lib o'tdi. O'zbekiston qishloq xo'jaligida eng katta muammo suv. Lekin 60% suv bilan hozirgi mahsulotni 2 barobar ko'paytirsa bo'ladi. Suv yo'q deymiz. Lekin biron bir yerda mana tomchilab sug'orish qildikmi 30 yilda? Qilolmadik. Nimaga manfaat bo'lmadi? Bu bog manfaat bermasa kimga kerak u? Hali o'rik bergancha unga intensiv yo'nalish kerak. U lekin pastda yer turibdi-ku. 2.5-3 metr yer turibdi-ku. Piyoz eksin, kartoshka eksin, sabzi eksin. Shuning uchun rayonda hokimlari o'zgarish kerak. Rayon o'zgarish kerak. Rayonda iqtisodiyoti o'zgarish kerak. Rayonda odamlarning manfaatdorligini oshirish bo'yicha chora qilish kerak. Yangi O'zbekistonni yangi qirralari imkoniyatlarni amalda ko'rsatadigan tizim. Mamlakatimizda keyingi 4 yilda ommaviy axborot vositalari faoliyatida ham chuqur islohotlar amalga oshirildi. Uning huquqiy asoslari yangilanmoqda. Davlat rahbari Namangan viloyatiga tashrifi doirasida jurnalistlarning bugungi islohotlar jarayonidagi faoliyatiga alohida to'xtaldim. Ommaviy axborot vositalari mana bayramlaring bilan sizlarni tabriklayman. Sizlarni har bir gaplaring xalqimizga madad, kuch, qudrat, ommaviy axborot vositalariga sharoitlar yaratib, ular bilan va maslahat, muloqot qilgan davlat, millat hech qachon kam bo'lmaydi. 3 yil oldin ommaviy axborot vositalarimiz qanday edi, qanday bo'ldi, odamlar qanday muloqot qilyapti, ishonch qanday paydo bo'lyapti, qanday kamchiliklarimizni ro'y-rost aytayapsizlar. Bu mana shu hozirgi siyosatimizda eng katta kuchi, qudrati mana shu. Men fursatdan foydalanib sizlarga o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Xalqchil so'zlar bilan gaplashib, adolat mezoni nuqtai nazardan ko'proq odamlarni ertangi kunga ishonchini uyg'otib harakat qilsalaring, men sizlardan minnatdor bo'laman. Izlagan imkonini topayapti. Bugungi kunda Namangan viloyatida 24 mingdan ortiq oila kambag'allik ro'yxatida, ya'ni temir daftarga tushgan. Xo'sh, ularni qanday bu daftardan chiqarish kerak? Albatta, g'oyalar bor, tashabbuslar amalga oshayapti. Mana shu ko'rib turgan hudud bundan 35 kun oldin adir cho'l bo'lgan. Bugun esa g'oyalar harakat natijasida mana shunday bir bog'i bo'stonga aylandi. Bu yerda 1000 ta issiqxona, ya'ni 2 sotixlik 1000 ta issiqxona qurilishi amalga oshayapti. Ayni kungacha 800 ta issiqxona foydalanishga topshirildi va eng muhimi, mana shu foydalanishga topshirilgan issiqxonalarning egalari aynan kam ta'minlangan, ya'ni kambag'allik ro'yxatida turgan oilalar vakillaridir.
Kuzning qo'rqoqligi yu qo'lning botirligini ushbu loyiha misolida ham ko'rsa bo'ladi. Aytishlaricha mana shu joyda issiqxona tashkil qilish loyihasini xorijlik sarmoyadorlarga ko'rsatishganida, ular bu yerda giyoh unmaydi deb qaytib ketishgan ekan. Ammo giyoh unishi yu daromad olish va minglab ish o'rinlari yaratish mumkinligini o'zimizning qaro ko'zlar uddalashdi. Xo'sh, mazkur loyihaga qanday qo'l urildi? Davlatimiz rahbari o'tgan yili Namangan viloyatiga tashrifi chog'ida ijtimoiy himoyaga muhtoj, ishsiz, kam ta'minlangan, kambag'al oilalar bandligini ta'minlash maqsadida doimiy daromad manbayiga ko'maklashish yuzasidan topshiriqlar bergan edi. Bugun viloyat hokimligi hamda bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi hamkorligida bir joyda 1000 oila issiqxonasi loyihasi amalga oshirildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif davomida Chortoq tumani Baland Adir hududida bunyod etilgan o'tgan safargi tashrifda loyiha, bugun esa amalda bunyod etilgan issiqxonalar majmuasi bilan tanishdi. Davlat rahbari e'tibor qaratgan birinchi masala, u rahbar yoki oddiy ishchimi, avvalo zamon o'zgarganligini anglashi va shunga mos fikrlashi lozimligi bo'ldi va ta'kidladiki, o'tgan yillar davomida Chortoq tumaniga e'tibor qaratilmadi, ammo hozirgi kunda mablag' ajratilyapti, imkoniyatlar yaratib berilmoqda. Shundan kelib chiqib, hudud rahbarlari yangicha ish uslubi va fikrlashga o'tishi kerakligi qayd etildi. Umumiy qiymati 13 milliard so'm bo'lgan loyihaga bandlikka ko'maklashish jamg'armasi hisobidan 6.7 milliard so'm subsidiya mablag'i va tijorat banklarining 6.3 milliard so'mlik imtiyozli krediti yo'naltirilishi ko'zda tutilgan. Hozirga qadar 800 issiqxona foydalanishga topshirildi. Ularda yiliga 7000 tonna sabzavot mahsulotlari yetishtirish mumkin. Yana bir oydan so'ng qolgan 200 ta issiqxona ham tayyor bo'ladi. Har biri 2 sotixdan iborat bo'lgan mazkur issiqxonalarning tan narxi o'rtacha 12-13 million so'mga to'g'ri kelmoqda. Mablag'ning yarmi subsidiya, yarmi past foizli kredit. Bu esa ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan va kambag'al oilalar uchun juda katta imkoniyatlar eshigini ochdi. Faraz qiling, bir yilda kamida 3 marta hosil olayapsiz. 2 sotixdan olinadigan sof daromadning o'zi 30-40 million so'm. Bu hisob-kitobdan keyingi raqamlar. Men G'affarova Dilafruzman, yoshim 18-dan. Mana shu yerdagi eng yosh xususiy tadbirkorlardan biriman. Issiqxona qilish mening yoshligimdan orzuim bo'lgan, o'zim issiqxonam bo'lishi. Men may oyida shu yerga seminarga chiqdim. Juda ko'p yoshlar bilan chiqdim va bu yerning imkoniyatlari menga juda ham yoqqan uchun ariza berdim va ertasi kuni chaqirishdi, shu issiqxonani menga berishdi. Oradan 3 kun o'tib shu pomidorlarni ekdik. Bu aslida 13 million so'mga tayyor bo'ladigan issiqxona ekan. Lekin davlatimiz tomonidan subsidiya orqali bizga 50% berilibdi. Bu 50%ni qanaqa qilib to'layman deb o'tirganimda 3 yillik kredit asosida berilgan ekan. Va 3 yillik kredit asosiga ham 6 million 300 ming so'm ekan. Men hisobladim, buni ikkita hosilim bo'lsa-da bu 6 million 300 ming so'mni yopib olishga aqlim yetib oldim. Bugun Chortoq tumanida 1668 ta oila kambag'allar ro'yxatida. Ushbu issiqxonaning o'ziga 620 ta oila jalb qilindi. Qolaversa 400 dan ortiq yoshlar ham ishli bo'ldi. Har bir oiladan 3-4 kishi ishlashini inobatga olsak, odam xursand bo'ladi. Prezidentga bu issiqxonalarning afzallik jihatlari, mavjud sharoitlar haqida ma'lumot berildi. Ammo mamlakat rahbari bu dengizdan tomchi dedi va ayni yo'nalishda qisqa vaqtda 10 ming odamni ish bilan ta'minlash bo'yicha reja ishlab chiqish va uni yil yakunigacha amalga oshirishga ko'rsatma berdi. Mana hududlardagi kambag'al oilalarni kambag'allikdan chiqarish, ularni daromad manbayiga ega qilish uchun bir necha mexanizmlar ishlab chiqilgan. Mana shulardan bittasi mana shu issiqxonalar. Oldin qanaqa bo'lardi? Oldin topshiriqlar bo'lardi, lekin ularning ijrosi uchun manbasi mavhum bo'lar edi. Mana bugungi kunda prezidentimizning alohida qarorlari bilan nafaqat topshiriq, balki uning ijrosini amalga oshirish uchun manba ham xalqqa berildi. Buni oddiy misol mana o'sha subsidiyalar masalasi. Issiqxonalarga mana shu ehtiyojmand bo'lgan fuqarolarimizga ularni qiziqtirish uchun birinchi navbatda va ularga imkoniyat yaratib berish uchun, aholi bandligini ta'minlash uchun mana shunday subsidiya ishlab mexanizm joriy qilindi va mana shunday issiqxona yaratildi. Lekin endi mana buni endi bu namuna sifatida deb aytdilar muhtaram prezidentimiz, mana endi ko'paytirishimiz kerak bu narsani. Aholimiz ko'rdi, ishondi. Mana endi 1000 ta emas, 10 000 ta rejasini oldimizga qo'ydilar. Va shu bilan birgalikda nafaqat qishloq xo'jalik ekinlarga yetish, balki baliqchilik, asalarichilik, Namangan viloyatiga xos bo'lgan bedanachilik masalalari bo'yicha ham yo'nalishlarni joriy qilish va bu yo'nalishlarda demak, kooperativlar tashkil qilgan holda har bitta kooperativga 50-tadan 100-tagacha bo'lgan hududlardagi ishsiz aholini jalb qilgan holat, ularga ham subsidiya mexanizmini qo'llab tumanni o'zida yana qo'shimcha 5.5 mingta aynan shu sohadagi yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha topshiriq berdilar.
Katta istixonalardan ko'ra mana shu kabi ixcham istixonalardan ko'proq mahsulot olish mumkin. Shu bois mutasaddilarga birinchi navbatda ayollar va yoshlar bandligini ta'minlash kerakligi. Bu bo'yicha esa murojaat qabul qilish lozimligini prezident alohida ta'kidladi. Mutaxassislar fikricha istixonalarda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida sifatli eksportbop mahsulotlar yetishtiriladi. Kambag'al oilalar doimiy daromad manbayiga ega bo'ladi. Bu yerda yetishtirilgan mahsulotlarning taqdiri nima bo'ladi? Ularning bozori bormi? Albatta ushbu savollarga tadbirkor yetarlicha javob beradi. Bozorimiz buni kelishib qo'yilgan, bozorlarimiz bor. Hozir kunda faqat eksportga ishlayapmiz. Biz oldin boshqa viloyatlardan olib kelardi. Hozir o'zimiz buni hokimiyatga chiqdik, hokimiyat bilan birgalikda qambag'allikdan chiqarishda yordam qilgan holatda urug'ini beryapmiz. Urug'ini berib biz xohlagan razmerimizda bozorini yetishtira olamiz, xohlagan razmerimizdagini eksport qilamiz. Biz eksport bilan kontrakt qilyapmiz. Xohlagan razmerdagisi bo'lmayapti. Bozordan sotib olib uni kelisha olmayapmiz. Hozir bularga bersak, urug'ini sifatligini beramiz, xohlagan rajmimiz sifatligini olib eksport qila olamiz. Kontrakt qo'rqmasdan qilamiz. Demak, sizga mahsulotga talab bo'lgan Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya davlatlari bilan o'zi kontraktimiz bor, mahsulotlarimiz eksport bo'lyapti. O'zi qancha mahsulot o'tgan yili qancha bo'lgan u reja qanaqa? O'tgan yili 1 million dollar eksport bo'lgan. Bu yilga o'zi 3 million dollar kontrakt qildik. Aynan mana shu issiqxonalar ishga tushgandan keyin qancha bo'ladi eksportingiz? Aynan bu istixonalar ishga chiqqandan keyin Koreya bilan o'zi kontrakt qilganmiz. 5 million dollar rejalashtirilyapmiz bu yilgi yilga. Demak, yil oxiriga istixonalar natijasida 5 million dollarga eksport chiqadi. Hozir mana bu mahsulotlar ham o'zingiz ishlab chiqarasiz. Bu kompotlar, mahsulotlar hammasini ishlab chiqaramiz. Hozir 45 turdan ortiq mahsulotimiz bor. Bu tabiiy. Tabiiy, hammasi tabiiy. Demak, tabiiy mahsulot. Aynan o'zimizni mana shu Namangan viloyatida ishlab chiqaramiz. Namangan tumanida tatib ko'rsangiz bo'ladi. Tatib ko'rsak bo'ladi. Namangan tumanida tabiiy. Sok, kompot, varina, tomat pasta. Bu mahsulotlar eksportga ketadi. Bu yerdan ishlab chiqarilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ham qayta ishlash rejalashtirilgan. Qayta ishlash rejalashtirilgan. Shularga asoslanib biz Koreya, qaysi davlatdan bo'lsa qo'rqmasdan kontrakt qila olamiz. Loyiha asosida Bandlik va Mehnat munosabatlari vazirligi ushbu hududdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj ishsiz, kam ta'minlangan kambag'al oilalar a'zolarini qishloq xo'jaligi kasblariga o'qitish uchun agrobiznes o'quv monomarkazini tashkil etdi. Markazda limonchilik, quyonchilik, asalarichilik, baliqchilik, chorvachilik kabi yo'nalishlarda yiliga 2 mingdan ortiq ishsiz fuqaro kasbga o'qitiladi. Ushbu markazda o'qiydigan, bilimni boyitadigan oilalar, yoshlar o'ylayotgan bo'lishi mumkin. Xo'sh, biz o'qisak-u ish bo'lmasa deb. Davlat rahbari masalaning yechimini ko'rsatib berdi. Hududning imkoniyatlari va shart-sharoitlaridan kelib chiqib, quyonchilik, parrandachilik va asalarichilik klasterlari tashkil etiladigan bo'ldi. Xususan oilalarga 50 ming uya asalari tarqatiladi. Qolaversa tomorqa klasterlari tashkil qilinadi. Menga tizim kerak, odamlarni rozi qilayotgan yangicha tizim Namangan tajribasi bo'ladi. Rayonda hokim 4 ta o'rinbosari, 4 ta sektor, hamma tizimimiz bilan mahalla-mahalla tushunishlaring kerakda. Mahalla bay, har bir sektorda rahbari mahallani, oqsoqolini ham, yoshini ham, ishsizini ham, adashganini ham bilish kerak. Har bir sektorda qancha oilada boqimanda bor? 5 ming, 10 ming kishi ishlatsin. Qanday qilib? Odamlar tomorqasini to'g'ilatirsin, tovuq boqtirsin, quyon boqtirsin, o'rgatsin. 10 ta quyon olib berishga imkonimiz bor-ku hozir. 10 ta asalini qilib berishga imkonimiz bormi, yo'qmi? Bor. Oldin yo'q edi. Bunaqa pullar yo'q edi-ku O'zbekiston sharoitida. Lekin shu 10 ming odam bo'ldi, u kambag'al emas. Bu bilan kambag'alchilik yopildi degan emas. Kelgusi yilga bundan ham pishiq ishlaymiz. Mahallani ichida kambag'al bo'lmasligi uchun uyalmasdan chaqirib ularni o'rgatishimiz kerak. Endi akajon, 4 ta quyoningiz 20 ta bo'lish kerak. Uni ishlatishni o'rgatishimiz kerak. Faqat va faqat o'zini manfaati uchun har bir rayonda shunday ish qilsak, harakatimiz barakali bo'ladi. Bugun qishloq xo'jaligini ilmsiz tasavvur etib bo'lmaydi. Ilm qishloq xo'jaligining asosiy yutuqlaridan birini ta'minlab beruvchi omil sanaladi. Aynan mana shu issiqxonalar joylashgan hududda kichik mobil laboratoriyalar ham o'rnatilgan, ular esa tuproq tahlilini amalga oshiradi. Aynan hozir yonimizda suhbatdoshimiz bor. Xo'sh, ushbu laboratoriya qanday imkoniyatlarga ega? Demak, mutaxassisdan ma'lumot olamiz. Soz ko'rib turgan mobil laboratoriya joyning o'zida tuproq, suv tahlillarini amalga oshiradi. Bunda asosan o'simlik uchun eng zarur bo'lgan oziq elementlari azot, fosfor, gumus kabi elementlarni joyning o'zida tuproq namunalar olgan holatda yerdan foydalanuvchilarga taklif tavsiyalar
tayyorlanadi. Ya'ni o'sha laboratoriya tahlil natijalariga ko'ra. Bu bizga nima beradi? Bu birinchi navbatda tuproq tahlil ishlarini tez va sifatli joyning o'zida amalga oshirish imkoniyati va bu natijalarga asoslangan holatda o'g'itlarni qo'llash me'yorlarini ishlab chiqish natijasida mineral o'g'itlarni o'z me'yorida beradigan bo'lsak, hosildorlikni 20%gacha yana ham oshirish imkoniyatimiz paydo bo'ladi. Bundan tashqari meva sabzavotlarimizni saqlanish muddatlari yana ham oshadi. Odamlarimiz islohotlar samarasini sezish kerak dedi davlatimiz rahbari. Ularni rozi qiladigan tizim yaratishimiz zarur. Shu yerda viloyatda kambag'allikni qisqartirish, bandlikni ta'minlash, Golden Nuts Namangan agrotomorqa xizmati mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan intensiv bog'dorchilikni, xususan yong'oq, bodom, olma va olcha bog'larini tashkil qilish, chorvachilik va sutni qayta ishlash loyihalari taqdimoti o'tkazildi. Darvoqa, endi Chortoq tumani tamomila o'zgaradi. 7 qavatli zamonaviy uylar quriladi. Tumanni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish dasturi ishlab chiqiladi. Barcha yo'nalishlarda yangilanish va islohotlar yaqqol ko'zga tashlanadi. Asosiysi ular odamlar turmush tarzi bilan chambarchas bog'liq bo'ladi. Namangan viloyatining Uchqo'rg'on tumanidagi chekka bir hudud. Bundan 2 yil avval bu yerlar toshloq joylar edi. Yaratilayotgan imkoniyat, xususan baliqchilik sohasini yanada rivojlantirish borasidagi qarorlar tadbirkor Azizjon Daminov faoliyatida qo'l keldi. U o'z mablag'i va bankdan olingan kredit evaziga mana bunday yirik korxona faoliyatini yo'lga qo'ydi. Qariyb 5 gektarlik xo'jalikda Yevropa tajribasi asosida forel va losos baliqlari intensiv usulda parvarish qilinadi. Korxona yiliga o'rta hisobda 1,5 ming tonna baliq yetishtirish va 2,5 ming tonna mahsulotni qayta ishlash imkoniga ega. Prezidentimizning ushbu korxonaga qilgan tashrifi ham bejiz emas. Boisi aholini sifatli minerallarga boy baliq mahsulotlari bilan ta'minlash bugunning muhim masalasi. Tanishuv chog'ida baliqchilik sanoati salohiyatini oshirish, aholi taomnomasini baliq mahsulotlari bilan boyitish, sohaga innovatsiyalarni joriy etish, tog'oldi hududlarda intensiv usulda baliq yetishtirib, eksport hajmini oshirish bo'yicha qilinayotgan ishlar yana bir karra tahlil qilindi va eng muhim masala, ya'ni vitaminlarga boy bunday baliqlarni odamlar bemalol xarid qila oladigan darajaga keltirish. Uning tan narxini kamaytirish yuzasidan mutasaddilar oldiga yangi vazifalar qo'yildi. Ta'kidlandiki, bunga ozuqa yem ishlab chiqarishni mahalliylashtirish orqali erishish mumkin. Bugungi kunda baliq ozuqasi Daniya va Germaniyadan import qilinyapti. 2 yillik yaqin tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, 2 yil avval bunday natijalarga erishishni biz tasavvur ham qilmagandik. Mana bizga tadbirkorlarga, ishlab chiqaruvchilarga yaratib berilgan imkoniyatlar, ochilgan yo'llarning natijasi o'laroq bugun mana shunday xo'jaligimizda mana bunaqa mahsulotlarni ishlab chiqarish imkoniyati yaratildi. Mana bunday bejirim qutilarga qadoqlangan vakuumli pakovkadagi muzlatilgan xom baliq oilaga bir martalik ovqatlanishga bemalol yetadigan mahsulot hisoblanadi. Forel balig'imizning filesi. Buni afzallik tomoni shundaki, bu vitaminlarga boy, birinchidan, ikkinchidan bunda inson organizmiga juda ham foydali bo'lgan omega 3 moddasi bor. Omega 3 moddasi yosh bolalarimizni aqlan sog'lom rivojlanishiga, jismonan sog'lom rivojlanishiga juda ham katta turtki bo'lsa, kattalarimiz uchun yurak qon tomir kasalliklarini oldini olib, ayniqsa ko'zlari nuri ravshan yurishlariga sababchi bo'ladi. Lekin endi oldimizda turgan muhim vazifalardan biri biz mahsulotimizni tan narxini pasaytirishimiz kerak. Tan narxiga asosiy ta'sir ko'rsatuvchi omillardan biri bu mahsulotga yem, baliqlarimizga yem yetkazib berish masalasi. Hozirgi kunda baliq mahsulotlarimiz uchun yemni Yevropa davlatlaridan import qilayotgan bo'lsak, kelgusida shunday reja qildikki, aynan shu sifatdagi shunday mahsulotlarimizni Yevropa darajasidagi mahsulotlarimizni sifatli mahsulotni mana shu Namangan viloyatida shu yerda ishlab chiqarishni rejalashtirdik. Buning uchun biz o'sha Yevropani yirik yem ishlab chiqaruvchi kompaniyasi bilan hamkorlik qilish to'g'risida kelishuvga erishganmiz. 2018 yilda prezidentimizning Namangan viloyatiga tashrifi davomida loyiha sifatida taqdim qilingan mazkur baliqchilik korxonasi 2019 yilda o'z faoliyatini boshladi. Asosan chuchuk va kislorodga to'yingan suvda yashaydigan sovuq sevar ushbu baliq turlarini yetishtirish uchun korxona hovuzlariga suv Norin daryosining o'zidan quyiladi.
va aylanma oqim bilan yana daryoning o'ziga qaytadi. Bunda ortiqcha suv va energiya resursi sarflanmaydi. Uvildiriq va chavoqlar yetishtirish uchun yopiq suv havzalari hamda 66 ta ochiq hovuzlar barpo etilgan va bu yerdagi yumushlar 100 dan ortiq ishchilar yordamida bajariladi. Azdaki mana hozir ko'rib turibmiz, o'ziga xos texnologiya asosida amalga oshirilgan loyiha. Umuman bu yerlar avval qanday joylar bo'lgan? 3 yil avval loyihani amalga oshirishni boshlashimizdan oldin bu yerlar tashlandi, toshloq yerlar bo'lgan, yerni unumdorligi umuman bo'lmagan yerlar bo'lgan. Bu yerlarda faqat bitta imkoniyat yonida atrofidagi suvdan foydalanib, o'sha suv asosida qandaydir loyihani amalga oshirish imkoniyati bo'lgan. Shu sababli aynan shu loyihani tanlashimizga mana shu bu yerda suv borligi va yerni unumdorligi pastligi bizga turtki bo'lgan. Nega endi aynan forel va losos tanlangan? Forel hamda losos baliq turlarini tanlashimizdan asosiy sabab bu yerni suvini o'ziga xosligi. Suvini tarkibi shunaqaki, suv asosan suvini harorati forel va lososni yetishtirishga juda ham mos. Forel va losos sovuq suvni sevuvchi baliq turlariga hisoblanadi, shuning uchun forel va losos tanlangan. Qanchalik tabiatga, bizning iqlimga moslashadi degan bir hadik qo'rquv bo'lgandir sizda ham? Ha, albatta bunaqa hadik qo'rquv bo'ldi. Lekin loyihani boshlashdan oldin adabiyotlarni olib, hammasini o'rganib, mahalliy olimlarimiz bilan maslahatlashgan holda shunaqa xulosaga keldikki, bizda imkoniyat bu yerda bor. Biznesda tavakkalchilik bo'lmasa, biznes hech qachon o'sha biz xohlagan darajaga yetmaydi. Biz tadbirkorlar, biz ishlab chiqaruvchilar shunchalik davr tez o'zgaryapti, bizga shunchalik tez imkoniyatlar, ko'p imkoniyatlar berilyaptiki, biz hammasidan foydalanib, ularni qamrovga olishga ulgura olmayapmiz. Ayni vaqtda forel balig'i muzlatilgan holda, shuningdek sovuq va issiq dudlangan filye va kam tuzlangan holatda ichki bozorga sotuvga chiqarilmoqda. Davlatimiz rahbari bu kabi komplekslarni belgilangan loyihalar asosida qurish kerak bo'lsa, mutaxassislarni xorijda malaka oshirishlarini ta'minlash bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Yaqin kelajakda viloyatning Uchqo'rg'on, Mingbuloq, Uychi, Pop va Norin tumanlarida 299 milliard so'm qiymatga ega 75 ta yangi loyihani amalga oshirish ko'zda tutilgan. Tobora rivojlanib borayotgan bugungi davrda bozorga qandaydir bir yangilik bilan, innovatsiya bilan kirib bormasangiz, muvaffaqiyatsizlikka uchrashingiz hech gap emas. E'tiborlisi tashabbuskor tadbirkor ana shu hayotiy haqiqatni chuqur anglab yetdi va ko'rib turganingizdek, bugungidek mana muvaffaqiyat kalitini qo'lga kiritmoqda. Demak, bu yerda baliq chavoqlari saqlanadi. Aynan shu yerga, demak, inkubatsiya sexidan 500 mg'dan 2-3 gramgacha bo'lgan baliqlar olib kelinadi hamda bir oy mobaynida, demak, bu yerda 6-7 gramga yetkunga qadar saqlanadi hamda baliq chavoqlari navbatdagi bosqichga o'tkaziladi. Demak, navbatdagi bosqichda baliqlar tayyor mahsulot, ya'ni 1-1.5 kilogramga yetkunga qadar ko'rib turganingizdek, yirik mana bunday hovuzlarda parvarish qilinadi va yana bir muhim jihati, ushbu forel balig'ining tarkibida fosfor, omega 3, omega 6 kabi inson organizmi uchun g'oyat kerakli vitaminlar mavjud va aynan shu jihati bilan ham biznesning mazkur yo'nalishi g'oyat samarali hisoblanadi. Ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda mazkur korxonada yiliga o'rta hisobda 1.5 ming tonnagacha tayyor mahsulot olish imkoniyati mavjud va yana bir muhim tomoni, bugungi kunda mazkur korxonada baliqlarni qayta ishlash uchun ham katta bir sex faoliyat yuritmoqda. Ko'rib turganingizdek, ushbu sexda bir yilda o'rta hisobda 2.5 ming tonna mahsulotni qayta ishlash imkoniyati bor. E'tiborli tomoni, hozirdanoq xorijdan aynan tayyor mahsulotni xarid qilish bo'yicha hamkorlar topilmoqda. Xususan Rossiya, Singapur, Xitoy kabi davlatlar eksport shartnomalarini amalga oshirishga qiziqish bildirishyapti. Agar ushbu rejalar amalga oshsa, bir yilda hozircha 2 million dollarlik mahsulotni eksport qilish imkoniyati paydo bo'ladi. 2019 yilda Namangan viloyatida baliq yetishtirish 6900 tonnadan ortgan bo'lsa, joriy yilga kelib ushbu ko'rsatkichni 20 ming tonnaga yetishi kutilmoqda. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari viloyatda qishloq xo'jaligining turli tarmoqlari, xususan baliqchilik, chorvachilik, parrandachilik, quyonchilik, asalarchilik, echkichilikni rivojlantirish bo'yicha yangi loyihalar taqdimoti bilan tanishdi. Masalan, Tijorat banki tomonidan asalarchilik yo'nalishi bo'yicha ham 46 ta loyiha moliyalashtiriladi. Asalari paketi eksporti hisobiga 4000 aholi ish bilan ta'minlanadi. Viloyatda 2020 yilda chorvachilik tarmog'i bo'yicha ham 84 ta yangi loyiha amalga oshiriladi. Biz joriy yilda Popchus tumanlarida chet eldan jun yo'nalishidagi 13 mingta echki, 12 mingta qo'y, jami 25 mingta qo'y va echkilarni olib kelamiz.
obkelingan qo'y va echkilarning 20 mingtasi 1500 ta aholi xonadonlariga tarqatiladi. Aholi xonadonlarida echkini boqish, echkini junidan har xil mahsulotlar to'qish, junini o'zini mana shu klaster tashkil qilinadi, Pop tumanida klasterga topshirish kabi ishlar amalga oshiriladi. Faqatgina Namangan viloyatida joriy yilda 15 ta sut yo'nalishida 15 ta go'sht yo'nalish yirik chorva komplekslari quriladi. Ushbu loyihalarni amalga oshirgandan keyin Namangan viloyatida 82 ming tonna qo'shimcha sut, 2 ming tonnaga yaqin qo'shimcha go'sht yetishtirish imkoniyati paydo bo'ladi. Quyonchilik bo'yicha respublikada 180 dan ziyod loyiha rejalashtirilgan bo'lib, shundan 18 tasi Namangan viloyatida tashkil etiladi. 7 ming aholi xonadonlari, xususan 3,5 mingdan ziyod kambag'al xonadonlarni moddiy qo'llab-quvvatlash uchun 70 ming bosh quyon tarqatiladi. Parrandachilik yo'nalishi bo'yicha esa 39 ta loyiha amalga oshiriladi. 440 ta ish o'rni yaratiladi. 2020 yilda 39 ta 194 milliard so'mlik loyihalar amalga oshiriladi. Buning natijasida yil yakuniga qadar 658 million dona tuxum ishlab chiqariladi va 19300 tonna go'sht ishlab chiqariladi. Bu e'tiborni biz paranda go'shti ishlab chiqarishga e'tiborimizni qaratmoqdamiz. O'tgan yilga nisbatan 1.7 barobar 2020 yilda ko'p go'sht ishlab chiqariladi. Shuning bilan birgalikda 2019 yilda 2360 tonna go'sht qayta ishlangan bo'lsa, bu yil yakuniga qadar 8000 tonna go'sht viloyatda qayta ishlanadi. Natijada o'sha xalqimiz dasturxoniga paranda go'shti va go'sht mahsulotlari va kalbasa, yarim tayyor mahsulotlar, tayyor mahsulotlar taqdim etiladi. Shu bilan birgalikda viloyatda xonadonlarda parandachilik rivojlantirish bo'yicha ham bir qancha kooperatsiya usulida ishlar amalga oshirilmoqda. Natijada 5 million bosh paranda aholi xonadonlariga tarqatilib, 10600 xonadon bandligi ta'minlanadi. Taqdimotda o'tkazilgan har bir loyiha Namangan iqtisodiyotini rivojlantirish, xalqni sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash, kooperatsiya asosida aholi daromadlarini oshirishda juda muhim. Muloqotda masalaning shu tomoniga alohida e'tibor qaratildi va har bir loyiha yuzasidan yo'l xaritalarini ishlab chiqish bo'yicha vazifalar belgilab berildi.